Bismillahir Rahmanir Rahim. assalomu alaykum va rahmatulloh boshlang'ich arab tili darslarimizni davom ettiramiz biz o'tgan darsimizda mad harflari bilan tanishib o'tgan edik bugungi darsimizning mavzusi tashdid bo'ladi darsimiz davomida tashdid belgisi tashdidning talaffuzi ya'ni qoidalari hamda o'qish uchun misollar ko'riladi dastlab tashdid o'zi nima ekanligi haqida grammatikada tashdid bu tashdid belgisi orqali harfni ikkilantirish deganidir ya'ni bu degani qanaqadir belgi bo'ladi va o'sha belgi bilan bitta harfni ikkita qilinadi oddiy o'zimizni so'z bilan misol ko'radigan bo'lsak masalan arra degan ar so'z bizda o'zbek tilida bor arablar shuni ikkita r qilib yozmaydi bitta r qiladi va tashdid belgisini ustiga qo'yadi hamda harakatni qo'yadi shu bilan r ikkita bo'laveradi masalan sodda so'zda ham d bitta yoziladi va tashdid belgisi qo'yiladi keyin harakat qo'yiladi katta so'zi masalan shunaqa ifodalanadi agar arab tili so'zi bo'lganda edi shunaqa ifodalanar edi demak tashdid belgisi mana bunaqa belgi va u chiziq ustida keladi ya'ni harfning ustida tashdid belgisi keladi masalan biz mana shu arra so'zini ifodalamoqchi bo'lsak agar alifni yozamiz ya'ni a ni yozish uchun ustiga a ni yozamiz keyin bitta r qo'yamiz bitta r qo'yamiz mana bu r ni ikkilantirish uchun endi ikkita r ga aylantirish uchun mana bunaqa belgi qo'ysak agar mana shunday qilsak demak r ikkita bo'ldi endi yana bitta a ni qo'ysak agar shunda mana arro bo'ldi shuni agar a deb o'qiganimizda arra deb o'qilar edi umuman olganda bu o'zbekcha so'z va bu arabcha uslubda o'zbekcha so'z shakllantirilyapti aslida bu qoidalarga zid man tushunish uchun şun, sizga ko'rsatyapman masalan katta so'zini ifodalab ko'ramiz k ni yozamiz ustiga a qo'yildi keyin keyin t yoziladi ana endi bu bitta t bo'ldi biz mana shu t ni ikkita qilishimiz uchun chunki bu yerda katta deb ikkita t ishlatilyapti mana bunaqa belgini qo'yishimiz kerak ustiga ana endi t ikkita bo'ldi shuni ustiga yana a qo'ysak agar shunda katta bo'ldi mana shu juda ham oddiy juda ham oson mavzu endi esa tashdid belgisining harakatlar bilan keladigan holatlarini ko'ramiz demak tashid har doim chiziqning ustida kelar ekan ya'ni qanaqadir chiziq bo'ladi ya'ni asosiy chiziq bo'ladi o'sha chiziq bo'ylab harflar shakllantirilgan bo'ladi va harflarning ustida tashdid kelgan bo'lsa mana bunday kelgan bo'ladi mana tashhid a bilan kelganda mana bunday ya'ni harf ikkilantiriladi ostidagi harf va a qo'shiladi tashid i bilan kelganda harfning ustiga tashdid belgisi va harfning ostiga i harakati Tashdid yana i bilan kelganda mana bunaqa ham kelishi mumkin ya'ni tashdid belgisi keladi va o'sha tashdid belgisining ostiga mana bu a harakati qo'yiladi ya'ni i harakati qo'yiladi shunda mana bu i bo'ladi mana bu i bunisi a Tashdid belgisining ustiga chiziqcha kelsa a ni tashdid belgisining ostiga kelsa i ni ifodalaydi shunda mana bu ikkalasi i ni ifodalayapti ya'ni kasrani tashdid bomba bilan kelganda ya'ni u bilan kelganda tashdid belgisi ustida u mana shunday juda ham oson biz o'tgan darslarda harflarni harakatlarni o'tganmiz bunaqa belgilarni o'rganib olishimiz qiyin emas tashdidni talaffuz qilish qoidasi tashridni talaffuz qilishda ikkita narsaga e'tibor berish kerak sukundan oldingi harakatga har doim urg'u berish kerak bu narsani biz o'tgan darslarimizda ham aytganmiz va tashvidli harfning talaffuzi ajratmasdan talaffuz qilinishi kerak ya'ni biz yuqorida aytdikki bir harf kelib uning ustida tashrid belgisi kelsa o'sha harf ikkilanadi ya'ni ikkita bo'ladi mana shu ikkita bo'lgan harfni orasini ajratmaslik kerak haligi biz boshlang'ich arab tili darslarimizning birinchi bo'limida sukunli harflarning holatlarini o'rganib chiqqan edik masalan b da tebratiladi k da suvni portlaydi roda qanaqadir holatda yo'g'onlashadi yengil o'qiladi degan joylari bor edi qofda masalan tebratish jayda tebratish tog'da tebratish sinda cho'zish mana shunaqa narsalar bor edi umuman olganda cho'zishdan boshqa hech bir qoidani tashdid belgisi bilan kelgan harfda ishlatmaymiz shunda mana yuqoridagi so'zga e'tibor beraylik bu yerda uchta so'z ifodalangan o'ng tomonda tashid bilan kelgan holati chap tomonda mana shu tashid bilan kelgan ko'rinishni ochilgan varianti ya'ni chap tomondagi ko'rinishdagi so'zlar kelmaydi hech qachon bu shunchaki sizga tushuntirish uchun masalan mana bu yerda b harfi ikkita ekanligini bildirish uchun bu yerda kaf ikkita ekanligini bildirish va ularning birinchisi o'sha ikkita kafning ikkita bning birinchisi sukun ekanligini bildirish va mana bu yerdagi sukundan oldingi harakatga har doim urg'u berish degan tushunchaga bog'lash uchun keltirdik birinchi so'zga qarasak robbu deb yozilgan mana bu man yerda bu ochilsa mana bunaqa sukunli holat bilan ochilib ketadi mana shu yerdagi b ni tebratmaymiz bu aslida tashdid bo'lganligi uchun tebratilmaydi bu bunaqa variantda kelmaganligi uchun buning asl ko'rinishi mana bunaqa ekanligi uchun b ni ikkinchi bdan ajratmaymiz robe bu deb o'qish xato bu yerda b ushlab turiladi va b dan oldingi ya'ni tashdiddan oldingi harakatga urg'u beriladi robbu Ikkinchisi shakka de, demak shakka deyilmaydi ajratilmaydi shakka bir martada uchinchisi durri deb o'qiladi mana shu yerda tashdid belgisining ostida chiziqcha kelganligi uchun i deb o'qilyapti harfning ustiga kelsa ham i o'qila beriladi, chunki tashdid belgisining ostida bo'lyapti u shunda durri deymiz durri deb ajratilmaydi mana shu demak sukundan oldingi harakatga har doim urg'u beriladi va biz buni tashdiddan oldingi harakatga ham har doim urg'u beriladi deb tushunaveraylik hamda tashdidli harfning talaffuzi ajratilmaydi hamda yana bir narsani qo'shimcha qilib aytamizki tashdidli harfni ushlab turish kerak ushbu so'zlar orqali yaxshiroq tushunib olishimiz mumkin birinchi so'z Inna. mana shu yerda demak i ga urg'u beryapmiz n ni ushlab turyapmiz va ajratmayapmiz keyingisi ham shunday jar ro bu yerda ro takrorlanmasligi sifati borligi uchun ro ni takrorlamaymiz cho'zib qo'yishimiz bilan takrorlash hosil bo'lganligi uchun cho'zmaymiz keyingisi shakka darru hajju zammu sharru Birru. Sittu. udemak yana bir bor qaytib aytaman Tashdiddan oldingi harakatga urg'u beriladi tashdid ushlab turiladi va tashdidli harf ajratilmaydi hissu Xuffu. dubbu zuqqu ummu subbe summa summa burri durri 'uffi kulli dubbi durri endi esa kattaroq shakldagi so'zlar bu so'zlarda ayniqsa tepadagi aytib o'tayotgan qoidalarimiz bilinadi demak tashlidli harfdan oldingi harakatga urg'u beramiz ya'ni mana bu yerda b dan oldingi harakat d ning harakatiga urg'u berilyapti b ushlab turiladi ajratilmaydi da baro hamda yodimizda tutaylik urg'u bu tovushni ko'tarish edi cho'zish emas kataro emas kataro keyingisi ham shunaqa fadaro va bu yerdagi ha harfi halqumning o'rtasidan sirpanib chiqar edi eslataman saxoro bunisi eng qattig'i edi addabe harrome rozaqo mana bu yerda zayni ozgina sirpantirishimiz kerak keyingisi ham sirpantiriladi yassaro keyingisi ham sirpantiriladi bassharoo mana bu dot harfi talaffuzi sukun bo'lganda yo'qolar edi bu yerda tashdid bilan kelgan harfning birinchisi sukunli bo'layapti aslida shuning uchun birinchi yo'qotamiz keyin paydo qilamiz fa dola deb o'qilishi kerak keyingisi attoro. toro toda ham shunaqaroq keyingisi al vome na ayme mana bu yerda ayn harfi halqumning o'rtasidan to'lib chiqish kerak na ame كفن لقب ذكر شمر علم كمل صنف صور غير endi esa xuddi o'sha so'zlarni boshqacha ko'rinishda o'qiymiz ya'ni birinchi va ikkinchi harflarning harakati o'zgargan birinchisi uga ikkinchisi esa iga o'zgargan demak tashdid belgisining ostiga mana bunaqa chiziqcha kelsa bu ini ifodalaydi dubbiro gutfiro fuddiro vuhida suhxiro uddiba hurrima ruzziqo yussiro busshiro fuila mana shu so'zlarga e'tibor beraylik ketma ket to'rtta so'z kelgan mana shu yerdagi o'rta harflarda kelgan harflarning talaffuzlarini ozgina boshqacharoq talaffuz qilinar edi ketma ket kelgan mana masalan fusi si deb talaffuz qilinar edi buni biz boshlang'ich arab tilining birinchi bo'limida batafsil aytib o'tganmiz demak fusi la deyishi kerak keyingisi ham shunaqa fulila otro oima nu nuayma ayma

endi esa undan ham kattaroq so'zlarni ko'ramiz albatta bu so'zlarda ham tashhiddan oldingi harakatga urg'u beriladi tashhid ushlab turiladi tashhidli harf ajratilmaydi masalan birinchisi tada buru deb o'qiladi shu yerda d ning harakatiga urg'u beryapman mana shuni taqlid qilib bo'lsa ham o'rganib olishingiz kerak agar shu yerda tashiddan oldingi harakatga urg'u bermasangiz va tashhidli harfni ushlab turmasangiz qaysidir bir harakat noto'g'ri cho'zilib qoladi ya'ni urg'u ko'chib qoladi tadabburu bo'lib qolishi mumkin tadabburu bo'lib qolishi mumkin lafsingizda mana shu narsani yo'qotish uchun birinchi navbatda tashshiddan oldingi harakatga urg'u beramiz va tashshidli harfni ushlab turamiz tadabburu keyingi so'z ham shunaqa takabburu tahabduru tavahudu تسخنو تبدولو تحرز اتبار برسك سوز لرنين حركات لرى بيلغي لرى اوزغر ما يبتو برخ الكورن رشته كيلا يبتو تعزوز تفضلوا توطر تنعم توغل تنفس ترقب تفكر تعلم takammulu tafannunu tasovuru tagvayyuru endi esa bundan ham uzunroq so'zlarni ko'ramiz mana ushbu so'zlarga e'tibor bersak bu so'zlar oldingi so'zlardan kattaroq so'zlar ya'ni ketma ket kattalashib boryapti lekin agar payqagan bo'lsangiz so'zlarning o'zagi o'zgarmayapti bu yerda ham o'sha oldingi so'zlarda o'qigan o'zak turibdi shunchaki boshqa qo'shimchalar qo'shilgan xolos demak qoidani eslataman tashdid belgisidan oldingi harakatga urg'u beramiz va tashdidli harfni ushlab turamiz ajratmaymiz agar bunday qilmasak urg'u ko'chib qoladi urg'u ko'chib qolgandan keyin so'z buzilib qoladi ma'no buzilib qolishi mumkin birinchi so'z mutakabbiru bu yerda kning harakatiga urg'u beryapman chunki undan keyin tashdid kelyapti keyingisi متكثر بنده هم شنو خير متحجر وما أقول عنده ما يشوز لرين حماسة برخل وقلبت حركة لرء أزجر فقط حرف لرء أزجر خلاص متوحد متسخينو متبدل متهذب متحرزو موتا عزيزو موتا يسيرو موتا وطينو طي بيردة طيبولية كين يسمو موتا نعيمو اين حرفا حلقومية ورتسام تولبت خيطتي موتا وغيلو موتا mutaallimu mutakammilu mutafanin mutaru muta g'ayyiru mana shunday yana misollar ko'ramiz ushbu misollarda yana boshqacha ko'rinishdagi so'zlar kelmoqda lekin qoida o'zgarmaydi tashhid belgisidan oldingi harakatga urg'u beriladi tashdid ushlab turiladi ajratilmaydi birinchisi isvad mana shu yerda ning harakatga urg'u berdim va d ni ushlab turdim hamda sinni ham ushlab turaman bu narsani boshlang'ich arab tilining birinchi bo'limida o'tganmiz ifao bu yerda sot yo'g'onroq fning harakatiga urg'u beriladi imau ro ha harfi halqumning o'rtasidan sirpanib chiqadi itav اهتز أنا ابو ها حرف اي ينجل حرف فانا قدر توسقه وشرب تلفز قل المايدة حرفه استرد اتبار بيرسك استرد بول برون تلفز تريح استرد استحب استحل istadalla mana shunday ushbu so'zlar mavzuga oid eng oxirgi so'zlar edi demak vazifa tariqasida mana shu so'zlarni o'qishimiz o'rganishimiz kerak bo'ladi iloji bo'lsa varoqqa yozib takrorlab mashq qilishingizni so'ragan bo'lar edim bugungi darsimiz shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun tashakkur salomat bo'ling